Allah şükürler olsun. Aydaki işim de yarattı zikirler olsun. Kalbi ılım onurlar gel olsun. Kolumdan kılınmış uzak. Bu sefer şimdi içkine güne, meyde güne, kuzga korunmaz soğuğumuz var sizge. Kale Kimyada kavak oluyor.
Birlashtirib, bizga o'xshagan yoshlarni hammasini bitta joyga yig'ish, ish bilan ta'minlash hammaga ham emas. Rahmat sizga. 2 yildan buyon sizning yoningizda yurib, hech qanaqa yomon yoki naqa ortiqcha hech qanaqa yangi narsalar ko'rmaganman. Foyda ko'rgan bo'lsam ko'rgandirman yoki ilm olgan bo'lsam olgandirmanki, lekin hech qanaqa ziyon yoki yomonlik ko'rmaganman. Shuning uchun ham sizga alohida rahmat aytaman. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman hammani. Avvalambor tug'ilgan kuningizdan tabriklayman. Qaldirim baxt, omad. Qaldirim klubining mashini baxtiyor. Ishlaringizga rolim bo'lsin. Qaldirim mashini baxtimizga bosh yuringda bizlarni. Rahmat. Alaga o'sha 12-dagi videorolikdagi iliq tilaklari. Ertalab gruppaga yozgan narsalar. 12 bir tane. Ha, 12. Hammasi Etalab keyin gruppada yozgan tilaklari. 10da kelganing. Ha, keyin 10da tabriklaganing. Abitdan keyin borganing. Abitdan keyin sizni borib bir ko'rib tabriklaganing. Meni o'tirganingiz. Meni gruppa bilan tabriklaganingiz. Bu shu tilaklar hammasi dedi. Endi inson borki, baribir o'sha xuddi holga o'xshaydi. Uni bir joydan ko'karib yoki baquvvat daraxtga aylanguncha, baribir bir daraxtning soyasida, bir daraxtning yon boshida bag'rida keng qilib yashab, yashnab ulg'ayishga harakat qiladi. Inson ham xuddi shunday. Olangki, siz
soyasida katta bo'lgan daraxtlar kun qachonlardir sizga aytishgandi. Yaxshilab o'qi. Chunki ertaga sani farzandlaring, mani farzandlarim sani qo'lingda qolishi mumkin. Oholanki bugun biz nag'mixonlar hali men aytolmaymanki bu yerda o'tirganlarni qaysi biridir bemalol o'zini yo'lda keta oladi, o'zini hayotini o'zi eplay oladi deb chunki hali ularga ancha tajriba kerak. Shu jumladan o'zimga ham. Oholanki biz nag'mixonlar sizdek katta daraxtlarning soyasida ulg'ayotganimizdan bag'oyatda mamnunmiz. O'ylaymanki mana shu 8 yillik yoningizda turganligim nafaqatlari 8 yillik bergan bilimlaringiz, 8 yillik bergan tajribalaringizga rozi bo'lasiz. Negaki bundan keyin ham yoningizda turib, qasamlaringizni buzib, yana tajribalar va bilimlar olishda davom etaman degan umiddaman. Education asoschisi, showman, boshlovchi, ko'ngillarga xush so'zlarni so'zlovchi Qumloqlar va zukkolar terma jamoasida, Tajimon jamoasida bir necha bor o'z iste'dodini namoyon eta olgan va ingliz tili o'qituvchisi Burxonim Turdarovdagi. Bugungi kuningiz bilan sizni lutfan muborakbod etaman. Minister Xushvaq. Arzimas bo'lsa ham shunday kichkinagina, maydagina, ko'zga ko'rinmas sovg'amiz bor sizga. Qanday? Rahmat.